Bugun sizlar bilan skelet mavzusini ko'rib o'tamiz. Demak, odamda skelet tayanch, himoya funksiyasini o'tab beradi. Tayanch funksiya deganda odam gavdasini tik tutib turadi. Agar odamda skeleti bo'lmasa, bir xalta go'shtdan farqi qolmaydi uni. Bize odamda 206 tane suyak bor. Shundan 85i juft bo'ladi, 36 tanasi tak bo'ladi. O'rganjak vaqtimizda bize ko'krak qafasi, çanak skeleti, ya'ni keyin umurtqa pog'onasi, qo'l va oyoq skeletlarini bo'lib o'rganamiz. Shundan ko'krak qafasi himoya qiladi. Yurak, o'pka joylashgan ichida. Bu çanak bo'shlig'i. Çanak bo'shlig'ida ichki jinsiy organlar va siydik tufagini himoya qilib turadi. Umurtqa pog'ona kanalida orqa miya joylashgan, orqa miyani himoya qiladi. Bosh skeletini ikkiga bo'lamiz. Yuz skeleti va bir yerda miya qutisi. Yuz skeletidan pastki jag'i harakatchan bo'ladi. Yuqorgi jag' harakatsiz birikkan. Ko'z kasasi va burun suyaklaridan iborat bo'ladi. Qo'l skeleti ikkiga bo'linadi. Yelka kamari, bunga bu yerda kurak, bu yerdagi o'mrov skeleti. Erkin suyaklarına yelka, bilak tirsak va panja, kaft suyaklari giradi. Yelka suyagi bir dana, bilak tirsak suyagi bo'lsa 2 dana bo'ladi va bir qancha panja suyaklaridan iborat bo'ladi. Oyoq skeleti kamarina çanak suyagi giradi. Erkin suyaklarına son, baldır, ikkita katta va kichik baldır va tavan panja suyaklaridan iborat bo'ladi. Bu kamar skeleti harakatsiz bo'ladi, oyoqning erkin suyaklari harakatchan birikkan bo'ladi. Dominant biologiyani tez, oson o'rganmoqchi bo'lsangiz, dominant biologiyani yangi guruhlarga taklif qilamiz.